Statistika agentligi ma'lumotiga ko'ra, joriy yilning yanvar-fevral oylarida O'zbekistonda 137457 nafar bola tug'ilgan va yashab qolgan. Bu 2023-yilning dastlabki 2 oyiga nisbatan 3631 nafarga yoki 2.6%ga kamdir. Statistik ma'lumotlarga ishonilsa, O'zbekistonda 2018-yildan buyon tug'ilish soni muntazam ravishda oshib kelgan. Ammo ekspertlar tug'ilish kamayishiga ta'sir qilayotgan ayrim omillarni hozirdanoq sanashni boshlashgan. Deylik, iqtisodiy bloger Otabek Bakirov fikricha, tug'ilishning kamayishiga daromadlar o'sishining keskin sekinlashgani eng ko'p ta'sir ko'rsatmoqda. Bloger fikricha, qayd etilgan nikohlar sonining ketma-ketiga 2 yil qisqargani hamda ajralishlar soni maksimumga yetgani ham tug'ilish kamayishiga katta ta'sir qilayotgan omillardandir.